Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Qishlog'imizdan alangali salom. Qishloq hayoti baribir boshqachada. Oddiygina, samimiy, sodda odamlar desak, qishloqda odamlar ham puxta ekan deydi. Qishloqda ham rayonimizda mana bunaqa kelib, shu jersiz zotli tovuqlarni ko'paytirib, kattaligini qaranglar bular. Kurkadek. Sevmasa maşallah qo'ydi. Ana shular mana eski tovuqlar. Xo'roz atrofida yurganlar. Ana bitta kichkina mana jo'jasi. Mana bu jo'ja. Ular qolganlari katta, yirik-yirik narsalar. Xo'rozdan ham katta dash. Bular jo'jalar. Xudo xolasa endi bularni yana ikkita xo'roz olib kelaman. Nasib. Yirik-yirik jo'jalar, mana shularning jo'jalari shular. Mana shu tovuqlarimiz. Bular matishni deydi bular. Juda yirik narsalar bular sotilmaydi. Mana bu ham mana qora, tim qora. Xullas, videolardan qo'yib boraman. Baholi qudrat. Nasib. Mana shu tovuq zotlari juda immuniteti mustahkam ekan. O'zim tajribadan o'tkazib, yillar davomida, 3 yil, 4 yil davomida ko'paytirib shularni kelyapman, shularni tavsiya qilaman. Endi kim olsa o'zimiz tanishlar olyapti. Endi bularga endi zakaz asosida qilib beriladi, bular ham narxini kelishaveramiz. Mana shu jo'jalardan ko'p kishi sotib olib ancha baraka topishgan. Jersi degani endi qora shahzoda. Mana bular endi o'zimiz kelib bular sal qo'shilgan bo'lishi mumkin dakandan. Jersi bular qora shahzodalar. Qora shahzoda qo'yilgan jersi shtatidan kelib chiqqanda bular endi. Katta-katta yiriklashtirilgan tovuq xo'rozlar. Qora shahzoda desa yo jersi desa yo jersi boshqa, qora shahzoda boshqa deb o'ylashi mumkin. Astrolop boshqa. U ham xuddi shu yo'nalishda, dumi uzun bo'ladi astroloplar. Jersi gigantlar ular, gigant degani endi katta degani. Gigant. Ular o'sha Amerikaga kashf qilingan. Mana Adlerlar Rossiyaga kashf qilingan. Ular yirik-yirik tovuqlar. Ularni zotini ko'paytirish kerak. Go'shtga ham zo'r, tuxumi ham mazali. Bular hali oz tuxum tug'yapti. Oshiraman yig'uvdim, sog'lik qildi, jujam boqolmayman deb iste'molga ishlatyapti. 20 tacha yig'uvdim. Xudo xolasa ko'paytiramiz aziz do'stlar, shularni sizlar videolarni qo'yib boraman, doim ko'rasizlar. Omon bo'linglar aziz do'stlar. Omon bo'linglar.